jarayoniga 2 oy vaqt ketadi. Hozir noyabrda kuydirdim deyapsiz, o'rtasida hali 2 oy vaqt bo'lmadi. Ana shu qizargan joyi ham sekin ochilishadi. Lekin kiraverish qismida kichkina nuqtacha bo'lib turibdi. Shu amaliyotdan keyin hali menstruatsiya bo'ldingizmi? Bo'ldi. Xo'p, nuqtacha bo'lib turibdi. Endi обработкаlarga bu joyni ochib turishga bormagansiz. Balkim o'shaning uchun shu holat. Bu yog'iga yana ko'ramiz, naблюдение agar menstruatsiya kelmay qolsa, unda keyin o'sha joyni ochib to'g'irlab beramiz. Siz aytdingiz, kandilomalar kuydirdim dedingiz. Qin devorlarida shunaqa kandiloma holatlari bor. Hammasini rasmga oldirib qo'ydik. Bularni bizga yuqish yo'llari, jinsiy yo'l, ginekologический instrument ayollarga, erkaklarga sochuv, basseyn, unitaz, sauna, kontakt bo'lsa o'tib qoladi. 200 dan ortiq turi bor. 16 ta turi bachadon bo'yinda rak chaqirish xususiyatiga ega. Tekshirildimi, tekshirilmadimi bilmayman. Hali aytib ketganimdek, hamma yaralar ham xirurgik yo'l bilan olinishiga показания, ya'ni o'sha kesib olib kuydirishga показания bo'lmaydi. Hamma yaralar ham demak xavfsiz ham bo'lmaydi. Ana o'shandan kelib chiqqan holatda YVBC положительный bo'lsa yoki bo'lmasam o'sha predrakoviy holatlar bachadon bo'yinda ular hammasi bizga oddiy eroziya bo'lib yara bo'lib ko'rinaveradi, lekin analizni olib tekshirganda displaziya holatlari, ya'ni ular onkologiya oldi holat hisoblanadi. Shunaqa natija beradi. Ana o'sha payt xirurgik yo'l bilan olishga показания devorlari bilan qilinishi kerak.